ichida men qanaqa yashayotganimni o'zim bilaman, Xudo biladi. Qanaqa kunlar yashayotganimni, lekin onamga ham ayta olmayman bu narsani. Chunki onam qon yutib yashar, men kelmay boshimni ko'tarib yura olmayman. O'zimni o'ylayman, endi ishonasizmi? Bechora onam meni vijdon azobiga men tashlab ketma deb shunaqa yig'lardi, ko'zdan qon oqdi, yosh oqmadi, qon oqdi. Bechora onam kasalmaga yotdi, lekin men bora olmayman mamlakatimga, boshimni ko'tarmay yura olmayman. Samasud bo'lgan qizni topdim. Hammasini aniqladim. Bu videoni oxirigacha ko'rsangiz, o'zingiz isboti bo'lasiz. Demak, videoni boshlaymiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men Muhammad Jomadiyev va siz ayni onda Max Madiyev kanaldasiz. Aziz yurtdoshlar, o'sha bir necha kun oldin Samasud haqidagi video chiqqan edi va internet tarmog'ida juda ham jiddiy muhokamalarga haligacha sabab bo'lyapti va o'sha qizni o'zini topdim, Samasud bo'lgan. U Samasud qilganlarni ham topdik, xudo xolasa albatta bu video davomida o'rganasiz hamma narsasini, nima bo'lgan, nimalar qilgan. Kameraga olgan paytlari, olmagan paytlari nimalar bo'lgan, hammasini podrobni tushuntirib berdi qiz, o'z eshitasiz. Undan oldin aziz vatandoshlar, ushbu video boshqalarga tarqalishi uchun aynan o'sha Samasud qilgan qizlarga ham yetib borishi uchun bir dona like so'rayman, xolos. Sizlardan boshqa hech narsa kerak emas va albatta kommentariy qismiga xohlaganingizcha fikringizni qoldiring. To'g'ri ish bo'lganmi, noto'g'ri ishmi, siz qaysi tarafdasiz, hammasini yozib qoldirishingiz mumkin. Kommentariy siz uchun ochiq va pastga qarasanglar obuna tugmasi bor. Bu kanal faqatgina sizlar uchun xizmat qiladi. Obuna bo'lib qo'ng'iroqchani ham yaqib qo'yishinglar, eslatib qo'yaman. Agar o'zingizlarda qandaydir shaxsiy masalada savolinglar, boshqa narsalar bo'ladigan bo'lsa, Instagramdan MaxMadiyev deb topib, obuna bo'lib murojaat qilishinglar mumkin. Qo'limdan kelgancha yordam beraman. Aziz vatandoshlar, uzoq cho'zmagan holatda qizga qo'ng'iroq qilamiz, Samasud bo'lgan qizga va u yog'ini o'zingiz ko'rasiz, eshitasiz, bilasiz. Marhamat. Alo, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Men blogerman, sizni bezovta qilyapman, agar maroq qilmasa vaqtingiz bo'lsa. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Yaxshimisizmi? Yaxshi, aka, o'zingiz? Ha, rahmat, Allohga shukr. Mana bu videolarni ko'rdik. Hozir juda ko'pchilikda jahli chiqyapti bu insonlarga nisbatan. Sababi qonun hali o'lgani yo'q, qonun hali bor. Masalan, siz ming biror narsani olgan bo'lsangiz, boshqa qilgan bo'lsangiz, siz agar siz masalan gunohkor bo'lsangiz, siz ham qonun oldida javob berishingiz kerak-da. Tushunyapsizmi? Lekin kelib turib, sizni kimdir nima deydi, xohlagan ishini qilib, shiddat ko'rsatib sizga bu narsalarni qilishdi, haqqi yo'qda bu narsa qilish uchun sizga. Shunday-a. O'shanga sizdan bir narsalar so'ramoqchi edim. Nima bo'ldi? Hozir qaysi qanday ahvoldasiz? Nima o'zi voqea bo'ldi? Nimaga bu savolni beryapman? Sababi men bilamanki, videoda olingan o'sha kadrni ko'rdik ko'pchilik. Undan oldin ham narsalar bo'lgan bo'lishi mumkin. Undan keyin hali za kadrim dedi-yu, kameraga o'chirib qo'yibam, sizga yana davom etkizgan bo'lishi mumkin. O'shanga Ha, albatta, hamma qo'lingizdagi videolarni tashoring. Demoqchi bo'lganim, kecha sizni masalangiz bilan elchixonaga ham bordim. Bu masalani elchixonada ham ko'tardim. Siz bilan o'zlar shaxsan bog'lanishar elchixona ham. Demoqchi bo'lganim, o'zi nimadan chiqdi bu voqea, agar podrobni aytib bersangiz. Aslida nimaga keldim men? Biz turadigan joyimizda qo'shnimiz bor edi, bir pastga bor edi. O'shaning oldiga kelgandim. Menga aytdiki dedi, "Bu magazinga meni kim bo'lishlaysan?" dedi. Oyiga dedi, "2000 dollar dedi, pul yo'natsan" dedi. Men bayog'i misol bilmayman qanaqa sharoit nimaligini. Yo'q, ishonib keldim. Keyin bilet menga bir ikkisi kelganimdan keyin u aytgan narsalar yo'q, qanaqa o'zi tekstilchilar ekan. Tekstilga chiqdiman, menga tekstilga bordim, tekstilga ishga gaplashdi meni. Chaqa ishlamoq qildim, qoldim. O'sha tekstilda nimasi kattasi uylanaman dedi menga. 5 yildan beri farzandi yo'q ekan. Aytdi
farzandlarga kerak edi. Bir farzand joylamoqchiman. Xotini farzand bo'lgan ekan, o'lgan ekan, 2-3 marta farzand tug'ilib bo'lgan ekan. Seni farzand bo'lib qolmaysan, uylanmoqchiman deb meni kelib qo'limni uzib taqdi. Keyin bu apostatika meni dedi, "Eri mamlakatdan qarzim bor, meni uyim yo'q, shunaqa menga ishlab berishim kerak edi. Men buni qanday seni ishlab berishim kerak desam, javobini ko'rishim kerak edi." Misol ochiqroq aytdi. Kim aytdi ki, "Men uchib qolarmayman" men dedim. Keyin bu nimaga aytdim, turkandim, turkansam, u turkiyani miyasini zaharlagan, men pasportlarimni, telefonlarimni olib qo'ymoqchi bo'lib, shunaqa narsalar qilib, pasportimni telefon ishlasangiz, pasportimni uyalamanda, qayerga olib yurganimda aytib keldi masalan. Qo'rqdim, nima meni sotib olishi mumkin, shunaqa narsa bo'lishi mumkin deb. Keyin, eri o'sha sevgilisi, eri emas, sevgilisi, sen o'ldirib yuboraman, agar nimaga turkka aytsang, nimaga dengizga tashlattirib yuboraman, o'lim chiqib topolmaydi, balolar deb ketadi deb meni cho'p urdi. Keyin men bu yerga o'ylanib boqish uchun kelganman, seni bilan boqish uchun kelganman, men senga uy berish uchun, senga qarzim to'lash uchun kelmaganman desam, singlingga 200 dollar pul berib, qizligini oldirtirib, sharmandasini chiqartiraman, men uchun ishlari cho'k emas, men tingan boshqasi ham hech narsa qilolmaydi deb aloq qildi. Keyin ayamga aytdim, shu kelganimdan beri shuncha gap bo'lib yotdi, men aytmayotgan edim ayamga, kelinga aytdim, mana shu shunaqa narsa bo'lyapti dedim. Bu qizlar meni o'g'lim mamlakatdagi dugonamni opasi bilan singlisi bo'ladi. Keyin bularga telefon qildim, bular bizni mehmonga kelgan edi bir marta. Keyin aytdim, mana shunaqa shunaqa vaziyat dedim, meni olib ketinglar deb telefon qildim. Hamma narsa u turk kuchida ko'p narsa bergan, pasti 1000 dollarga menga narsa berdi, uy kvartira pullarini bergan, menga bitta antenna xonaga chiqqan, kiyim, hamma narsa mana misol kelinga nima narsalar qilib berardi, mana shunaqa narsalar qilib bergan menga. Hamma narsa o'zimda narsalarimni ham tashlab qochdim men u yerdan, qochib ketdim, bular meni olib ketdi. Keyin bir oldiga kelganimdan keyin bir ikki kun yurdim, menga aytdiki, shu ishga ishlaysan, shu ko'zlar shu ishga ishlaydi, shu ishga ishlaysan dedi. Men aytdimki, agar men o'shga ishlaganda dedim, men ayoldan ketmasdim dedim, men ularni olib turaverardim dedim, keyintiki ishlaysan dedi. Keyin bari oldidan o'sha o'lim yoniga turgadigan bola, bu ham men uylanaman deb turib oldi. Aytdiki, lekin u meni qiz bola deb o'ylardi, oldidagi bola, o'yin oldidagi bola qiz bola deb o'ylardi. Keyin men aytdimki, endi aytolmadim menga, men erga tekkanman, hayotim shunaqa ajrashganman, men bu boshqa deb aytolmadim, men 5 yoshimda turmushga chiqqanman, uyimda erkagimiz yo'q bizda, na dadam, na akam, na boshqasi bor, uyda erkak o'rnida menman, men oilamni boqish uchun kelganman deb aytdim, masalan to'g'risini aytdim. Keyin aytdiki, shu ishni qilasan dedi, men aytdim, men erga tekkanman. Keyin nima hayit ro'za turib qoldi shu oraga. Ro'za kirib qoldi, ro'zaga ayolga 100 dollar pul tashladi bu bola, o'sha 100 dollar pul tashlab yerganiga ana shu ishlarni qildi. Hozir bu yerda qarang, sizni u yerda qo'lga olib mashinaga chiqarganlar ichida o'zbeklarmidi faqat yo turklar ham bormidi? Turklar ham bor edi, o'sha singillar bor edi. Nechta u yerda o'zbek ayol bo'lgan? U qizlar qayerli? Men hozir prosta qizlar sizdan rasmini, danlisini so'ramayapman, sababi mo Turkiyadagi sizni ko'rayotgan o'zbeklar hozir ularga qaslanib qolganda, hozir bularni rasmini chiqarib yuborsam, danlilarini chiqarib yuborsam, ham bu yerda bularga muammo bo'ladi, haq taraflama. Bularga nisbatan sama sud bo'lib ketadi. Ham O'zbekistonda bularni oilasiga. Meni bilasizmi, bu yerda men qancha sharmanda bo'ldim, ularga nima degan? Yo'q, qare. Hozir to'xtang, gapimni bo'lyapsiz. Bular men demoqchiman, bular bo'ldi, sutdek oppoq demoqchi emasman. Bular albatta qonun oldida javob beradi o'zlari. Prosta demoqchi bo'lgan danilarni so'rasam, bular hozir toshvarang bo'lib ketadi-da. Ham Turkiyada, ham O'zbekistonda bularning oilasiga muammo bo'ladi. Sizni danilaringiz albatta elchixona xodimlari, davlat xodimlari ularni danilarni sizdan olishadi usizdan. Ularga tegishli choralar ko'riladi. Agar ko'rilmasa ham, bu narsani o'zim shaxsan turib, tagida oxirgacha yuguraman bu narsani orqasidan. Nimaga desangiz,
Men siz yomon inson bo'ling, men siz o'g'ri bo'ling, kasod bo'ling, sizni buna qilib haqorat qilib, bu shiddat ko'rsatib, ham bu narsani omma gap chiqish bu uje jinoyat hisoblanadi. Ham bu mana bilasiz, YouTube o'zida ham aslida bu narsani qattiq olishadi. Bu terroristlarga o'xshagan narsa. Endi bu narsani chiqarib olib insonni kepat kamera jazolash bu narsani. Bu narsani juda ko'p narsa qilgan. Agar bizni bildimi, yuri juda ko'p narsa bo'lgan. Aslida 2000 narsasini chiqargan faqat. Ya, bilaman, u yerda men chunki video yarimidan boshlangan va yarimida to'xtab qolgan. Bu narsani o'zim ko'rib bildim, analiz qilib. U yerda yana bir narsalar bo'lgani bu yoqqol bilingan va menga bu videoda bitta bola jo'natdi. Bu balani ham ko'pchilik surab surishtirdi. Endi u balani aytganim yo'qmaga, balki u bola umuman begunohdir. O'zbek bola jo'natgan buni. U o'zbek bola ham bormidi ular sizlar doiralarda? Kim edi bola? Men aytdim. Men yo, hozir bu narsani danisi menda ham yo'q, o'z adminimga jo'natgan, menga emasda, bu adminga kelib tushgan bu narsa. Men u prosta u o'zbek bola menimcha umuman ichida yo'q. Bu o'sha qizlarning qarindoshi bo'lsa kerak deb o'yladim. A shuning uchun chunki o'sha aytibdi, yangasining yangasining o'g'li ham bor edi-da, ularning ichida. Ha, o'g'il bola ham bor edi ularning ichida, mashinada, to'g'rimi? Mashina ichidagi u ikkita turk sevgilisi, ikkalasini sevgilisi. Opa singillar tegilasi edi, ikkita yonimda opa singillar edi, oldida ular edi. Hozir siz aytib berishingizdan oldin ham men shu narsani analiz qildim, keyin ko'pchilik kommentariyaga ham shu gapni yozdi. Istanbulda shunaqa tekstillar bor. Tekstildagi sheplari o'sha ishlayotgan o'zbeklari bilan yuradi. O'zbek bo'lsa, qirg'iz bo'lsa, kim ishlasa ular chiroyli ko'rindi yuradi. Bitta ikkitasi bilan masalan sevgil bo'lib oladi va bu narsa nima deydi, ozgina davom etadi. Undan keyin yangi qiz kelib tushsa o'sha trikotajga yoki tekstilga, u turk o'sha nima deydi, turk o'sha shepi o'sha qizni yoqtirib qolsa, yaxshi ko'rib qolsa, yurgis keladi, yuradi ham, daji boshqa narsa qiladi, iltifotlar ko'rsatadi, lekin mayerdagi sevgilisi bo'ladi, bilasiz, o'zlaricha erim deyish bo'ladi yoki ayolim, bu noto'g'ri narsa, prosta uyga o'ynash hisoblanadi. U qiz rash qiladi, keyin o'sha qizlar bilan urushi boshqa narsa bo'ladi. Ya'ni bu sizdagi voqea ko'p bo'lgan, lekin sizga o'sha bo'lgan voqea ja oshib tushdi va bu uje nima deydi, perebor. Bu yerga kelib men o'zbek bo'lsam, men turk bo'lsam, men qozoq bo'lsam, mafiyani yaqib olib, mafiya bo'lib olib, bu yerdagi tushdi aytganimdek turk yoki kurddan o'ynash qilib olib, o'zbek o'zimizni vatandoshlarimiz buni jazolash noto'g'ri narsa. Agar turk eri boshqasini yaxshi ko'rib qolayotgan bo'lsa, turk erini qo'lga olishni bilish kerak edi. Tushunyapsizmi? Aynan. Bu o'sha otayotgan pistoletini il qo'lidan kelsa kesib sumkasiga solib yurish kerak. Buni qilib bitta qiz yaxshi ko'rib qolsa, qizni borib turib o'zlaricha chachini kesib, ya'ni qonun hali o'lgani yo'q. Kecha bu narsani elchixonada ham ko'targanman bu mavzuni. Xudo xolisa bular aytibman, javob beradi. Agar aytibman davlat taraflama javob bermasa ham, bu narsani keyinchalik videolarini ham chiqaraman, o'zi xalq o'zi bu narsa bular deblab oladi. Chunki hozir mendan so'ragan juda ham ko'p bo'lyapti, bularni danniklarini chiqarib olmayotganim ham shu. Prosta hozir to'xtab turing, davlat albatta qonun o'lgani yo'q. Kecha bu narsani aytganimni gaplashdim. Xudo xolisa bularga tegishli chora ko'riladi. Sizdan so'ramoqchi bo'lganim, bular o'zi qayerlik? Surxondaryo. Siz o'zingiz qayerdan? Surxondaryodansiz. Ha, men ham Surxondaryo. Bular demak siz O'zbekistondan tanishadi, to'g'rimi? Agar sizga hozir bular qanaqadir telefon qilib yoki sizga yana haligi ugroza qiladigan bo'lsa, sal bitta gaplarini zapis qilib oling. Chunki har bitta ugrozasiga ham nima deydi, jinoiy javobgarlik otsa bo'ladi. Tushunyapsizmi? Bu har bitta gapirayotgan gaplari ham bularda hozirgi onda juda o'zlariga katta suruv qo'shish mumkin. O'shaning uchun har bitta qilayotgan ugrozalari bo'lsa, boshqa bo'lsa, siz zapis qilib oling. Xo'p, din bo'ldi, boshqa hech narsa demaydi. Ularning qo'lidan hech narsa kelmaydi. Tushunyapsizmi? Men sizga bitta boshidagi narsani aytib beray, siz tushunasiz bu yerdan o'rganini. Men aytibman, menga aytyapti, bu bola aytyapti, nimaga mamlakatingga borib deyapti, mana yo'llar ochilayotgandi o'sha paytda, nima otilmaydi, o'zidan keyin ochiladi degan gap bor edi. Keyin aytdiki, biz ochilgandan keyin dedi, uyingga ket, mamlakatingga dedi, to'y qilib kelamiz dedi, men xalqqa bildirib kelamiz dedi. Men aytdimki, men ketaman dedim, xalqqa dedim, bildirib dedim, to'yib dedim, shu narsa qilib kelaman. Aytdiki, meni uyimga boramiz dedi, meni uyimga boramiz, meni uyimga shu narsani qilamiz dedi. Keyin tamam dedim, undan keyin bu yerga aytdim, men dedim, ketaman dedim. Endi bular menga bu ishni qilyaptiku, men bu ishni qilganimdan keyin bu bola menga uylanadimi, uylanmaydi.
Hozir to'xtang. Bu ishni qilgan bola turk, to'g'rimi? Men siz yosh ko'rib qo'ygan, bu turk. Sizlar ishxonalarda boshlig'i, to'g'rimi? Yo'q. Boshliq emas, admini. Sizlar bilan ishlaydimi bu bola? Ha. To'g'rimi? Sizlarda ishlaydi, ya'ni. Ishlamaydi. Ha. Bu prosta ko'chadan yosh ko'rib qolyapti hozir bu siz. Xo'p, bu o'sha bola kelgan ha, qara, endi o'sha mashinaning ichida aynan o'sha sizni yaxshi ko'rib qolgan turk va o'shani o'ynashi bormi yo'qmi? Yo'q. Ha, sizga umuman shiddat ko'rsatganlar boshqa insonlarmi hozir? Boshqa insonlar. Ha, ular nimaga unda sizga shiddat ko'rsatyapti? Boshqa bir turk sizni yaxshi ko'rib qolsa? Aytibdan-ku, o'sha men erga kelganman, men turmushga chiqaman deb. Ha, siz desangiz, bular naborot yo'q, men jalab yig'ilishim kerak, men ha, shunaqa. Hozir sizni pasportingiz kimda? Ularda telefonlari, pasportlarim, hammasi oyoqlaring meni ko'chaga tashlab ketdi. Hozir qarang, men videoni ko'rgandan keyin sizlarga sizga chiqdim bu aloqaga. Yo'q. YouTube'da video qo'ydimmi men? Siz qo'yganingizni ko'rdim, lekin menga chiqishdi. Men rosti bilan ko'rib men yig'lab yubordim o'sha videoingizda. Nimaga? Chunki men xoxoladim, itimdan xoxoladim. Menga kimdir yordam berishini, men xuddi shunaqa insonda oldimdan qarshimdan chiqarishini xoxoladim. O'sha bir opa tashlayapti mamlakatimni, aslida shunaqa shug'alashdi bo'lgan ekan, gapni ko'pchilik bilmaydi. To'g'ri. Yo'q, qarang, hozir menga bu minglab o'zbeklar murojaat qildi. Aynan sizning mavzuingizda o'sha qizning nomini bering, men qo'limdan kelgancha yordam beraman. Istanbulda juda ko'pchilik yozdi menga. Ya'ni o'shani bu jazolaganni ham topaylik deganlar bo'ldi. Hozir men sizga albatta kelgan WhatsApp, Telegramdan ularni rasmlarini menga danilarni jo'natishingizni so'rayman. Demoqchi bo'lganim, siz uyi chali siqilib, o'zingizni bir depressiyaga tashlamang. Sababi sizni ortingizda turgan tomonot siz tanimagan o'zbeklar bor. Chunki o'sha videodan keyin juda ko'pchilik chiqdi. Videoda deyarli 99% sizni qo'llab-quvvatlagan. Tushunyapsizmi? O'shaning uchun siqilib deb men aytdim videoda. Men o'sha o'zbek ayoli bu yerga kelib, ko'chada yursin, boshqa ish qilsin. Bularda o'zini albatta Alloh taolda yana avvalo javobi bor-da, masalan. Lekin bu chiqib turib, insonning ichida buni jazolash hech kim bandasini qo'lidami? Aytish taqdirlari edi. Iltimos dedim, Alloh uchun qamashushdi dedim. Ishonasizmi, onam o'lib qoladi dedim. Men bu ahvolda ko'rsam onam o'lib qoladi. Iltimos, mayli ur xohlasang o'ldir dedim. Roziman, mayli. Men o'ldirmoqchi bo'ldim, dengiz bo'yiga bordi. Karantin edi. Karantin kirib qolgan edi. Shu taqdirlari edi. Dengizlar bo'yi yopiladi. Dengiz bo'yiga bordi. Kim bilan nimalar qilmoqchi edi? Qo'llariga silohlar bilan o'shanaqa videolariga chopar qo'llarga ularni. O, silohlari bilan chiqqan videolariga har bittasiga javob beradi, bilasizmi? U pistoletlar bilan deyapman, u buyerga kelib olib o'zida mafiyani yaxshi olganlar albatta O'zbekistonga bir kun qaytadi. Men O'zbekistondan kechib olgan bo'lsa vatangadolar baribi qaytadi. U yerga yerlashib ketsa ham, boshqa qilsa ham, chunki ona vatani baribi holi holama qaytadi, oilasi bor. Bu o'ylashmayaptiki, bu yerda baribir O'zbekistonga borgandan keyin javobgarligi bor. Endi masalan bitta narsa bor-da, mana tepani sizning videongiz menga murojaat bo'lganda kelganda, men сразу bu qiz manaqa ish qilibdi-da deb turib, haligi bir pasda yonib sizga nisbatan teskari video qilmadim. Sababi bu yerda bitta narsa bor. Hali insonni bu tarafdan ham eshit, ikkinchi tarafdan ham eshit degan qonun bor. Ya'ni ayniqsa o'sha jurnalistlarga, blogerlarga shu qonun bor. Demoqchi bo'lganim, albatta bularda ham
istoriyasini eşitish kerak va nima bo'lgan boshqa ularni ham bir o'zini gapirib bordi. Chunki har bitta inson qo'shib gapiradi, minuslarini ayirib gapiradi. Nima bo'lganda ham bo'pti bu gap so'z boshqa o'z yo'liga. Bu video qilib jazolash bu noto'g'ri. Men shunday xizmat qilgan ishimni qildim qilmaganimni qilmadim deydigan qizni. Men nimalar o'sha sizga kommentariy yozgan, ko'rib men hayron qoldim. O'sha ko'p tanishlarim yozgan ekan. Men taniganlar menga shuni hozir qilganlar sen videoni chiqaribdi, ko'rdingmi deb menga qilyapti. Men seni ko'rganda jirosta bilan shoshilib qoldim-da men qanday bo'lishi mumkin dedim. O'sha insonlar bor ekan o'zini tushunib kutmagan narsa bo'ldi, lekin xohlamadim, yuragimdan xohlagan narsa bo'ldi, lekin men kimni qaysi blogerga nima deb murojaat qilishni narsalar men bilmayman. Nima Lekin men bir yarim yil ichida men qanaqa yashayotganimni o'zim bilaman, Xudo biladi. Qanaqa kunda yashayotganimni lekin onamga ham ayta olmayman bu narsani. Chunki onam qon yutib yashamay, kelmay boshimni ko'tarib yura olmayman. O'zimni o'ylayman endi ishonasizmi? Bechora onam meni vijdon azobiga meni tashlab ketma deb shunaqa yig'lardi. Ko'zidan qon oqdi, yosh oqmadi, qon oqdi. Bechora onam kasalmadi o'zi, lekin men bora olmayman mamlakatimga, boshimni ko'tarmay yura olmayman. Meni shunchalik darajada meni qittashadi ular. O singillari golislab yashagan, ana opa mana shunday qildi, manday qildi. 6 kishi bir, 5 kishi bir meni urgan, 6 kishi birga 5 kishi bir urgan, men hushimdan ketib qolganman. İkinci etajda meni sochimdan sudrab olib tushgan, pastgacha spektakl qilyapsizmi narsa, lekin sizlar sochimdan sudrab olib tushgan, men esga olmayman. Lekin aytib beryapti meni ko'rganlar. Men hozir ishonasizmi, hozirgi holatda boshim shunaqa og'riyapti, juda qattiq og'riyapti, joy boshimni ushlab chayillab qolaman, qulog'imdan qon kelyapti, pichoqlagan, kesilgan joyim bir tikilgan, temirman stiker bo'ladi-ku bilasizmi, qon o'rtasini birlashtiradigan, ana shunaqa stikerlar bilan tikilgan tanam, u og'riqlar esdan chiqadi deb o'ylaysizmi? Qonsiz hech qanaqa narsasi, men itti kunini ko'rdim belgi, itti kunini men dushmanimga, o'shalar menga dushman bo'lsa, men o'shalarga ravob ko'rmayman men bu kunlarni. Qarang, aytdim-ku men sizga ko'p gumon davlat xodimlari agar sizdan mendan ya'ni murojaat qilib Instagram orqali nomeringiz so'rasa, davlat xodimlariga nomeringizni beraman. Bu orada aytyapman, siz bilan hali aloqaga chiqadiganlar bo'ladi. Undan keyin sizdan bitta narsa so'ramoqchiman. Hozir gaplashayotgan gaplarimiz hammasini zapis qilyapman-da. Ya'ni YouTube'ga chiqarish uchun. Chunki masalan sizni noto'g'ri o'ylaganlar ham bo'lishi mumkin yoki meni ham noto'g'ri o'ylagan bo'lishi mumkin. Eski video boshqa bu deb. O'shaning uchun YouTube'ga chiqarsam bo'la oladimi? Nima deysiz shunga? Sizdan bir ozlik olib qo'y deb anaqa. Qarang, meni yuzimda oqlavering. Odamlarga nima degan meni opam pasportini o'g'irlab degan, yana kimlardir aytib, erim bilan yurdi degan, yana kimlardir aytib, sevgilim bilan gaplashdi degan, hammasi har xil gap gapirgan. Lekin bu yerda juda katta narsalar bo'lib ketdi, juda katta o'yinlar bo'lgan. Men buni tushundim-da, vaqtiga opasi bilan men tortishgan joyim bor edi. Vaqtiga opasi bilan tortishganman. Opasi bilan stikimiz bo'lgan bir-birimizga. O'sha opasini qasdini bular oldi. Ha, tushundim. Ha, bo'pti, xullas boshqa qarang, siz bilan yana bog'lanaman, xudo xolasa yana podrobniy bu narsani gaplashamiz. Ungacha siz Telegramdanmi, WhatsAppdanmi o'sha qo'shimcha videolar bo'lsa, boshqa narsalar bo'lsa tashab qo'ying, yana siz bilan aloqaga chiqaman, xudo xolasa. Rahmat kattakon aka. Bo'pti, senim siz siqilmayman, butun o'zbek siz orqangizda turib, xudo xolasa. Rahmat kattakon, bolalaringizga shukr. Rahmat. Bo'pti, aloqaga chiqamiz yana. Aziz vatandoshlar, o'zingizlar suhbatni ko'rdinglar, eshitdinglar. Aniqroq qilib aytganda, haqiqatda aytganda ichim og'ridi. Sababi nima bo'lganda ham o'zbek vatandoshimiz inson baribir ham oddiy bir hayvonni jazolasa qanday ichimiz og'risa, insonni jazolashdi va undan tashqari bitta ikkita o'zbeklar yozgan menga o'zicha katta gapirib, nima kerak bordi, agar meni sinim shunaqa yurib yorganda turklar bilan qonniga pichoq tiqib, og'zidan chiqasdim, uyidi, buyidi. Bunaqa polvonlarga yuzlanmoqchiman. Avvalambor o'sha kalta yegan seni sining bo'lsa-chi? Kalta yegan qiz seni sining yoki seni qarindoshing bo'lsa-chi? Inson hech qachon boshqa insonga javob bera olmaydi, katta gapirib bo'lmaydi. Agar seni sining bo'lmasa, ertaga Alloh senga qiz farzand berishi mumkin. O'shaning uchun sal pastroqqa tushib, nima deydi? Sharoitni yaxshiroq o'rgan. Undan chiqib olib polvonlikni qilib, to'g'ri qipti, boshqa qipti dema. Aytyapman senga, seni sining ro'mollidir, yaxshidir. Lekin siningga sen hayotda javob bera olmaysan. Seni qizing yaxshi insondir, lekin qizingga sen nima bo'layotganini, nima bo'lishini hech qachon javob bera olmaysan. Katta gapirma, hayot chaqpali.
yomon ko'rgan insonga o'xshab qolishi mumkin yoki o'ta yaxshi ko'rgan insonga o'xshashi mumkin. Bu narsa bor narsa. O'shaning uchun undan ko'ra bir-birimizga yordam berishni o'ylaylik. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.